Assalomu alaykum. Qirg'izistondamiz hozir o'sha Shohimardon bilan O'zbekiston o'rtasidagi qismda Qadamjoy tumani yoki rayoni. Qirg'izistonda bitta narsani ko'rib qoldim, yaxshi narsa ekan. Piyodalar o'tish yo'lagida alohida stop liniya chizilgan. Mana mana bitta ko'rish mumkin. Ya'ni piyodalarni tartibga solinmagan, svetofor yo'q bo'lgan joyda ham stop liniya chizilgan ekan. Bu piyodalarni harakatlanishi va mashinalarni qayerda to'xtash kerakligini qat'iy ko'rsatib qo'yadigan belgi nuqtai nazardan, tartibga solish nuqtai nazardan yaxshi namuna ekan. O'zbekistonda ham shuni joriy qilsa ancha yaxshi bo'lardi. Umuman tartibga solingan, ya'ni svetofor bor bo'lgan piyodalarning yo'liga bo'lgani yaxshi. Lekin tartibga solinmagan taqdirda mana shunaqa chizuvlar bilan stop liniyani ko'rsatib qo'yilishi piyodalarni erkin o'zini yo'ligida o'tib olishiga imkon yaratgan bo'lardi. Kuzatib boringlar, bunaqa narsalarni imkon qadar yo'lini yoritib boraveramiz. Sog' bo'ling.